Shaharning ko'p chekkasida ham emas, qoq o'rtasida ham emas. Maqtarli boy ham emas, bechorayu hol kambag'al ham emas. Aytarli ser bolayu aytarli kam bola ham emas. Dorulmon bir xonadonda shaytonvachcha dunyoga keladigan bo'lib qoldi. O'zi shu shaytonvachchalarning dunyoga kelishi sal g'alatiroq ekanda. Na odamga va na bir hayvonga o'xshar ekan. Bir qaraganda dunyoga kelishi ko'z og'rig'iday oppa osonu, bir qaraganda juda mashaqqat ham ekan. Allohning yakkayu yagonaligiga, bandalariga tushirilgan kitoblariga, farishtalariga, payg'ambarlariga chin dildan ixlos qo'ygan xonadon bo'lsa, ko'payish u yoqda tursin, jonlari ertayu kech quv-quvda ekan. Suyak tegmagan halaklarning itdek u yoqdan bu yoqqa hakkillab o'zib tozib yurisharkan. Agarda xudo ko'rsatmasin, Alloh bilan urushgan, shayton bilan topishgan xonadon bo'lsa-chi, voy bu xonadon ahllari bilan og'iz burun o'pishib, bir-biriga qapishib, cho'chqadek urushib ketarkan. Agarda cho'chqa 28 ta tug'sa, shayton 29 tadan oshirar ekan. O'zi bu dunyoga kelayotgan navbatdagi shayton vachchaning peshonasi sal sho'rroq ekan. Aytishadiku, baxt kulmagan tole past deb. Shunaqaroq ekan. Bo'lmasa u tug'iladigan xonadonning hojasi unaqa rog'u xo'jabekasi bunaqaroq ham bo'ladimi? Qanaqaroq deysizmi? Xonadonning hojasi yaqindagina Alloh yo'liga kirganidan bo'lsa, xo'jabekasi bo'lsa, kirsammi, kirmasammi deb yo'l boshida o'y surib turib qolgan bir mashinaga o'xshar ekan. Shu xonadonni ko'payib o'rsib yurgan, ko'pdan berib o'rsib yurgan ona shaytonning oy kuni to'lib, qorni kajaradek bo'lib juda bo'lmay borarkan. O'qtin-o'qtin dard tutarkan, qornidagi shaytonvacha tezroq yorug' dunyoni ko'rishga shoshilarkan. Oxiri shayton nima qilarini bilmay, tug'ishga qulay joy qidirib, timirskilanib, hojaning chop qo'yniga kirib bordi. Shaytonlar o'zi hamma ishni chapdan boshlar ekan-da, keyin odamzodning bir-bir yeriga borib, bir yeriga tegib turmasa ko'zi yorimas ekan. Shundanmi so'rg'ichga o'rgangan chaqaloqdek odamga yopishgan ekan. Mana hozir ham ko'zlari suzilib, niyati buzilib, yaltoqlanib o'zicha derdi. Oh voy, sal besaramjonligimni aytmasa, hojamizning shu qo'yni jamazi joy ekanmi, issiqqina momiqqina. Ammo uning bezbetlarcha joylashib olayotgan bezota bo'lgan yurak birdan gup-gup urib ketdi. Ha, yoqmaygina ketsin, sen Ilversga qulay joymisha, ko'tar tovoq sho'rvangni ustimdan. Ey, bu qanaqasiga tovoq sho'rva bo'lsin, birpas jim tur, shoshmasang bilib olasan nimaligini. Yurak hali shunaqami deydi-yu, bosqinchining nozik joyiga ikki marta o'xshatib tepgan edi. Ona shaytonning qandoq qilib issiq joydan uchib chiqqanini, voh deb qornini quchoqlab qolganini bilmay qoldi. Ha, senimi, shoshmay tur. Men hali shunday bola tug'ayki, tepish qanaqaligini u senga ko'rsatib qo'ysin. Ha, mayli, chap qo'yinga bo'lmasa, o'ng qo'yin ham teshib chiqmaydi, deb shu tomonga bosh suqdi. Bu yer ham iliqqina ekan. Yo'qdan ko'ra buni ustiga jimjit, xilvatgina. Chap qo'yin issiq bo'lgani bilan dapir-dupur, ot o'yinga o'xshaydi. Shaytonlar odatda bolasini og'izdan tug'adi. Achavat holalar ham bolang og'zingdan kelsin, deb bekorga qarg'ashmaydi. O'shanda shaytonni nazarda tutishar ekan. Shundoq qilib ona shaytonning to'lg'og'i tutib, endi o'qchiyam o'qchiyman deb tursa, burniga bir g'alati hid kirib bo'g'ila boshladi. Voydod, o'lyapman, yordam bering, deb baqirib yubordi. Shaytonlik qilma, deb jigar tilga kirib, nima bu yerni o'g'ri urgan hovli deb o'ylodingmi? Ko'tar so'zimi xaltangni, shundoq ham o't qopim zaharga to'lib turibdi. Hoziroq asfala sofin bo'lasan. Shaytonlar asfala sofindan juda ham qo'rqishar ekan. U do'zaxning qoq o'rtasidagi eng qo'rqinchli joy ekan. Shunga ona shayton voy-voylab, bay-baylab shu yerdan ham juftakni rostladi.
ammo jigarga ham o'zicha malomat qilib qildi. Ha senmi shoshmay tur, men hali shunday bola tug'ayki seni aroqqa oshno qilib erta kunda serrozga uchratsin. To'lg'oq ustiga to'lg'oq tutib, ona shayton hojaning atrofida girdi kapalak bo'lib aylanaverdi, aylanaverdi. Bunda qarasa hojaning cho'ntaklari bo'shmiş. Qo'yin bo'lmasa cho'ntak, qo'yin bo'lmasa cho'ntak ham teshib chiqmaydi-ku deb o'zini o'sha yoqqa uribdi. Shu payt hali shunaqami degandek boshiga gurzidek bo'lib musht kelib tushdi. O'zini boshqa cho'ntakka uribdi, u tomondan ham musht kepdi. Alam ichida hab senlarni shoshmay turing. Men hali shunday bola tug'ayki, u seni dast uzun mushti zo'rlarni poraga o'rgatib, erta kunda qamoqxonaga oshno qilsin deb do'layishdan nari o'tolmadi. Ona shaytonning nafas qisib nima qilarini bilmay turgan edi. Hojibek bahmal xalatlarini nozik yelkasiga tashlab, mayda qadam bilan xoli etagiga qarab yura boshladi. Buni ko'rib hojasi unga tanbih berdi. Bu nimasi bekam? Axir necha marta aytaman, xalatning yengini kiyib yurish kerak, bo'lmasa yengida shayton bolalab ketadi deb. Shundoq ham hammani yo'lidan urib yotgani kammi? Qayoqda gaplarni gapirasiz, adajonisi? Shu shayton o'lgurning bizdan boshqa qiladigan ishi yo'qmi? Norozi bo'ldi beka. Uf deya og'zi quloqiga yetib chapak chalib yubordi ona shayton. Axir o'zim ham bir vaqtlar qayerda dunyoga kelgan edim. Yeng ichida emasmi? Taqqos kallidan chiqib qo'yib mana. Yashavoring hojam, esimga solib qo'ydingiz. Ofarinlar bo'lsin sizga, deb xursand bo'ldi shayton ona. Mana endi biz ham yeng ichida ishni bitiramiz, deb ona shayton guv etib o'zini yeng ichiga urdi. Qarang-a, bu binoy issiqqina joy ekan. Ustiga ustak ikki o'ram sochiqdek ikki biqinga urilib turibdi. Ona shayton fursatni boy bermay do'ng'illab tug'di qo'ydi. Hunukdan hunuk bu do'ng'illashdan hijolat chekkan Hojibek qornini ushlab qadamini tezlatdi. Yuzlariga duq qizillik yugurdi. Buni sezgan ona shayton dedi. Hijolat bo'lmasinlar bekam, bu beo'xsha ovoz bizdan chiqadi. Ha, uchta bolangiz to'rtta bo'ldi. O'zlariga shaytonvachcha muborak. He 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 deb kuldi. Saboq yoki shaytonning oshki sherik bo'lishi. Shu desangiz, shaytonvachchalar odatda bo'ynida qoshig'i bilan tug'ilar ekan. Ularning katta yoki kichik martabalari ham uzun qisqa unvonlari ham shu qoshiqlariga qarab bo'lar ekan. Shaytonvachchaning qoshig'i qoshiq emas, naq 12-chi no'g'ay kalishning o'zi ekan. Voy bo'p, dedi ona shaytonning ko'zlari ola kula bo'lib. Men bola emas, butun boshli qoshiq tug'ibman-ku. U shuning shunday deb peshonasini tirishtirib turgan edi. Shaytonvachcha onasining qorniga o'xshatib turib shundoq debdiki, naq ona shaytonning hamma yog'i shaqqillab ketdi. Voy ey deganicha ona shayton ikki bukchayib qoldi. Keyin ingirab dedi. Turgan bitganing qoshiq desam, zormonda tuyog'ing ham bor ekan-ku. Baloning o'qidek. Ota bobolarimiz bir tuqqanni bir to'ydirganni qorniga tep deyishgan shu ekan-da. Durust, durust. Hushyorsan. Tarki odat amri mahol deydilar buni. Shaytonvachcha ota bobolarining odatlaridan birini o'xshatib o'rinlatgach, ko'zi soqqasini o'ynatib, xushoh deb etib hushtak ham chalib qo'ydi. Ov bas deb ona shayton quloqini berkitdi. Tiliyam hushtak bilan chiqdi-ku uning. Katta bo'lsa uchiga chiqqan hushtak ovoz bo'ladi shekilli. Keyin shayton vachchani tizzasiga o'tkazib erkalatdi. Odam bolalarini qanchalik hushtak ovoz qilsang shuncha yaxshi. Odatda hushtak ovozlarni farishtalar yomon ko'radi. Ulardan farishtalar ming chaqirim nariroq qochadi. Farishtasiz odamda esa iymon bo'lmaydi. Iymonsiz esa do'zaxning o'chog'iga tayyor o'tinda girgitton. Ona dedi shaytonvachcha tilga kirib. Gapir, nima deysan? Iymonni yesa bo'ladimi? Dard, uni yeyishni xayolingga ham keltirma. Do'zaxnichi? Do'zaxni yesa bo'ladimi? Ha, nafsing hakalak otmay o'lsin. Darrovda qorning ochdimi? Sabr qil, sabr.
Odam bolalariga o'xshab besabr bo'lma. Odam bolalarini yeb bo'ladimi? Bo'lmaydi. Ularni faqat yo'ldan ursa bo'ladi. Odam bolalarini qanchalik ko'p yo'ldan ursang, anavi savil yog'och qoshig'ing shuncha ko'p moy ichida o'ynaydi. Bilsang, odam bolalari g'irt dushmanimiz. Ona deyman, bu dunyoda do'stlarimiz ham bormi? Bo'lganda qandoq? Unda aytib berdi, ularni bundoq, ularni ular xo'sh, ular unda aytib berdi, ularni bundoq. Ularmi? Ular xo'sh, ular odam bolalarida. Iye, toming joydami ona? Hozirgina ularni g'irt dushmanimiz deb turuvding-ku. Voy tomlik vallomati. Odam bolalarini yo'ldan urgandan keyin ularning sening do'stingga aylanadi-da. O'qdingmi, xaf kalta fahim? Ona shayton shunday deb shaytonvachchaning quloq chekkasiga sharaqlatib tushirib qoldi. Uqdim, uqdim deydi shaytonvachcha shosha-pisha tarsak tushgan joyini silab. Shu payt Hojibeka dasturxon yozib, nonushtaga hozirlik ko'ra boshladi. Endi birpas jarimay tur, dedi ona shayton shaytonvachchaga. Hozir men seni do'stu dushmanlarimiz bilan tanishtiraman. Xo'p bo'ladi onajon, jarama desang jarlamayman. Yaxshilab tanib ol. Anavi dasturxon tuzayotgan kelishgan juvon Hojibeka bo'ladi. U mening qadrdonim, do'stim, mehribonim. U bor ekan ichimga issiq tushib turadi. Och nahor qolmayman. Bilsang, u sening doyang ham bo'ladi. O'shaning bahma xalatining yengida dunyoga kelding. Ha, shundoq. Endi xov anavi orom kursida tasbih o'girib o'tirgan sip-silliq odamni ko'ryapsanmi? Ko'ryapman, ona, ko'ryapman. Ja yuzlari nurli ekan. Dard yuzlari nurliymiş. Dushmanimiz bo'ladi u, dushmanimiz. Uqdingmi? Eh, attang, do'stga aylantirib bo'lmaydimi u odamni, ona? Ona shayton og'ir xursindi. Ha, bir paytlar bib binoyidek do'stimiz edi. U paytlarda qo'llari tasbih donlarini emas, nuqul pora o'girib o'tirardi. Pora chizgan chizig'imizdan chiqmasdi. O'zi shu desang, odam zoti o'lgudek og'machi bo'ladi. Nima bo'ldi-yu, Alloh yo'liga kirib bizdan mutlaqo yuz o'girdi, nomard. Hamma qilgan yaxshiliklarimga tupurdi, esdan chiqardi. U shu xonadonning hojasi kattasi bo'ladi. Shu payt hoja qo'shni uyda chug'ur-chug'ur qilayotgan bolalarini chaqirib qoldi. Lampa adajon lab bolalar ro'parasida odob bilan qo'l qovushtirishdi. Hoja ularga alohida mehr bilan tikildi-da, qani asaltoylar, bismillahirrohmanirrohim deb nonushtaga o'tiringlar-chi dedi. Ona shayton bilan shaytonvachchaga xonaning chap burchagida o'tirishgan edi. Shu payt qandaydir kuch ikkovini ham devorga tappadek yopishtirib tashladi. Voy bu nimasi, ona? Og'riqning zo'ridan ingrab yubordi shaytonvachcha. Karmasan, eshitmadingmi? Allohning ismi shunaqa qadrli bo'ladi. Uning ismi azamati tilga olinganda bizga olam tor bo'lib ketadi. Chida, hozir o'tib ketadi. Tishimni tishimga bos. Odam bolalariga o'xshab chidamsiz bo'lma, chida. Qalay, o'tib ketdimi? Bilmadim. Endi hushyor bo'l. Ha, juda zirak bo'l. Hech narsani ko'zdan qochirma. Agar bolalar otasining aytganini qilib, Allohning ismi bilan dasturxonga qo'l cho'zishsa, bilginki, bu och nahor qolganing. Ye, bu nima deganing? Ona, tug'ilganimdan beri qornimga tirnoq narsa kirmadi-ku. Gapingni qaraya. Shoshilma, besabr. Hozir bir iloji qilamiz. Xo'sh, nima qilsak ekana? Ha, topdim. Ho, anavi charim papkani ko'ryapsanmi? Ichi to'la kitob daftar. Ko'ryapman, ona, ko'ryapman. Ko'rayotgan bo'lsang, o'sha zormonda omonatgina turibdi. Bolalarning anavi naynovi dasturxonga yaqin kelishi bilan uni turtib tushirib yuborasan. Vassalom. Shunday qilsang, naynov chalg'iydi. Allohning ismini esdan chiqaradi. Xo'sh, yana nima? Ha, topdim. Anavi postinchi ko'ryapsanmi? Ko'ryapman, ona, ko'ryapman. Ilgagida zo'rg'i ilinib turibdi. O'rtachasi dasturxonga yaqinlashishi bilan sal osilsang bas, ilgagi uzilar ketadi. U ham chalg'iydi. Allohning ismini esdan chiqaradi.
bilib qo'y, quloqingiz sirg'a qilib taqib qo'y. Shunaqa omonat qo'yilgan narsalar bizga hamisha ham hamroz qo'l keladi. Xo'p bo'ladi, ona. Endi bolalarning yana bittasi bor-ku, uni qanday qilib chalg'itaman? U bilan hozircha ishing bo'lmasin. U hali Allohning ismini aytishni ham bilmaydi. Xo'sh, mana endi shunday qilib qarabsan-ki, bolalarning yarim ovqatiga sherik bo'lib turibsan-da. Chindan ham ona shaytonning aytganlari bo'ldi. Papka bilan postin birdaniga hammani hayron qoldirib oyoq ostiga tushdi. Aka-ukalar chalg'ib Allohning ismini esdan chiqarishdi. Shaytonvachcha beo'xshov qoshig'ini ko'tarib aka-ukalarning orasiga suqildi. Hali bunisining tovog'iga qoshiq solib bir chetdan tushiraverdi. Bu kunicha rosa edi. Ammo ona shaytonning qorni hushtak chalgancha qolaverdi. Nimaga deganda hoja bilan hojabeka Allohning ismini aytib taomga qo'l cho'zishgan edi. Ona shayton ularning ovqatiga sherik bo'la olmadi. Shaytonvachi beo'xshov qo'shig'ini yalab gungurstek bo'lib onasining yoniga paydo bo'ldi. Ona shayton shaytonvachadan bir nimalarni kutdi. Kutgani bo'lavermagach jahli chiqib shaytonvachaning quloq chakkasiga qarsillatib sob qoldi-ku. Nima ey, jon bonni chiqarib ketdi shayton vachchaning och qolganiga alami. Ha, qorning to'yib qayg'uing ketmay o'lsin. Kallangni darrovda qurum bostimi? Espast odatimizni unutdingmi? Ota-bobolarimiz to'ydirganning qorniga tep demaganmidi? Go'rsoqda shayton vachcha aybiga iqror bo'lib yerga qaradi va g'izillab borib aka-ukalarining qorniga ayamasdan shaltillatib tepib qoldi. Uchchoq ham ko'zlari olayib voy qornimlab qolishdi. Buni ko'rgan hoji dag'dag' titrab hojabekiga o'shqirib berdi. Necha marta aytaman sizga, bog'chadan bolalar bo'lmas narsalarni olib kelmang deb. Mana ahvol, og'zingizga qarab gapiring, adajonisi. Men bog'chada farrosh bo'lib ishlayman, xudoga shukr. Ishlamayman, xudoga shukr. Mudirman. Olib kelsam, ovqatning gulini olib kelaman. Gulini bildir. Gulini beraman. Ey, guli ham, puli ham qurib ketsin. Mushlari tugildi hojaning. Axir olib kelganing birovlarning haqqi-ku. Birovning haqqi qorin og'ritar deganlari eshitmaganmisan? Shunday qilib shaytonvachchaning ilk nonushtasi biqqidek bo'lib semirishi-yu, er xotinning chiqqan musht bo'lishi-yu, aka-ukalarning qornlari og'rib qolishi bilan yakun topdi. Shaharning ko'p chekkasida ham emas, qoq o'rtasida ham emas, maqtarli boy ham emas, bechorayu hol kambag'al ham emas, aytarli ser bola-yu, aytarli kam bola ham emas. Dorulmon bir xonadonda shaytonvachcha dunyoga keladigan bo'lib qoldi. O'zi shu shaytonvachchalarning dunyoga kelishi sal g'alatiroq ekanda, na odamga va na bir hayvonga o'xshar ekan. Bir qaraganda dunyoga kelishi ko'z og'rig'iday oppa osonu, bir qaraganda juda mashaqqat ham ekan. Allohning yakkayu yagonaligiga, bandalariga tushirilgan kitoblariga, farishtalariga, payg'ambarlariga chin dildan ixlos qo'ygan xonadon bo'lsa, ko'payish u yoqda tursin, jonlari ertayu kech quv-quvda ekan. Suyak tegmagan halaklarning itdek u yoqdan bu yoqqa hakkillab o'zib tozib yurisharkan. Agarda xudo ko'rsatmasin, Alloh bilan urushgan shayton bilan topishgan xonadon bo'lsa-chi, voy bo, xonadon ahllari bilan og'iz burun o'pishib bir-biriga qapishib cho'chqadek urushib ketarkan. Agarda cho'chqa 28 ta tug'sa, shayton 29 tadan oshirar ekan. O'zi bu dunyoga kelayotgan navbatdagi shayton vachchaning peshonasi sal sho'rroq ekan. Aytishadi-ku, baxti kulmagan tole past deb. Shunaqaroq ekan. Bo'lmasa u tug'iladigan xonadonning hojasi unaqa rog'u, xo'jabekasi bunaqaroq ham bo'ladimi? Qanaqaroq deysizmi? Xonadonning hojasi yaqindagini Alloh yo'liga kirganidan bo'lsa, hojabekasi bo'lsa, kirsammi, kirmasammi deb yo'l boshida o'y surib turib qolgan bir mashinaga o'xshar ekan. Shu xonadonni ko'payib, o'rsib yurgan
ko'pdan berib ivirsib yurgan ona shaytonning oy kuni tug'ilib qorni kajaradek bo'lib juda bo'lmay borarkan. O'qtin o'qtin dard tutarkan, qornidagi shaytonlarcha tezroq yorug' dunyoni ko'rishga shoshilarkan. Oxiri shayton nima qilarini bilmay tug'ishga qulay joy qidirib timirskilanib hojaning chop qo'yniga kirib bordi. Shaytonlar o'zi hamma ishni chapdan boshlar ekan-da, keyin odamzodning bir-bir yeriga borib bir yeriga tegib turmasa ko'zi yorimas ekan. Shundanmi so'rg'ichga o'rgangan chaqaloqdek odamga yopishgani yopishgan ekan. Mana hozir ham ko'zlari suzilib, niyati buzilib, yaltoqlanib o'zicha derdi. Oh voy, sal besaramjonligimni aytmasa, hojamizning shu qo'yni jamazi joy ekanmi, issiqqina momiqqina. Ammo uning bezbetlarcha joylashib olayotgan bezota bo'lgan yurak birdan gup-gup urib ketdi.